Ey Alloh, xato kamchiligi, bo'rttirilgan joyi uchun o'zingdan kechirim so'rayman. Bir kun Alloh yaratmish tog'lar, unga qo'shib mevali bog'lar, go'zallikda tanho joylarni yaratmishdir, quyosh oylarni. Unga jannat nomin beribdi, erinmasdan yulduz teribdi, suvlarni ham etibdi ato, hammasiga qodirdi Xudo. Farishtalar yaratibdi u, har birida bor emish tuyg'u, go'zallikda qolishmas emish, biri oltin, birlari kumush, biri nurdan, biri havodan, biri suvdan, biri samodan, yana birin yaratdi Alloh, olov degan unsurdan eyvoh. Barin jamlab jon ato etdi, hammalari chiqishib ketdi. Farishtada nima bo'lsa ham zerikishga berildi barham. Endi tuproq sal xafa edi, mendan ham jon yasagin dedi. Alloh aytdi, aytganing bo'lsin, 3 bo'lak ber, farishta unsin. Xo'p dedi-da sevindi tuproq, yasaguncha tuproq ham mushtoq. Kuf deganda yaraldi jismi, odam deya ataldi ismi. Unga barcha farishtalarni, har ishida sarishtalarni tiz cho'kingiz deya buyurdi, itoatga yuzlarin burdi. Hamma qulluq qildi-ku, biroq bir farishta o'ylandi uzoq. Dedi axir, bu tuproq bo'lsa, men olovman, balandda tursam, tiz cho'kmayman, nohaqlik dedi, tuproqlarga bosh egay endi. U mendagi ta'zimda bo'lsin, qarorim shu, shularga ko'nsin. Alloh dedi, unda men senga shayton degan nom beray. Nega? Chunki menga bo'ysunmading-ku, senga bergan tuyg'um ham qayg'u. Shayton dedi, roziman unda. Kelsinaymiz insonni kunda. Kim kuchliroq gapin o'tqazar, kimdir yutar, kimdir yutqazar. Bir shartim bor, bajargin Xudo, qiyomatda qil jonim judo. Ungacha men bellashay senla, nahot kuching yetmasa menga. Rozi bo'ldi shartga ham Xudo, barchasiga yetkazdi nido. Qiyomatda olaman joning, ungacha xo'p ko'rsatgin boring. Odam ato Allohga dedi, men sen tomon va'dalar berdi. Faqat ozroq tanhoman tushun, zerikishlar uzundan uzun. Mayli senga hamroh yaratay, uni momo havo deb atay. Faqat ozroq sabr qil odam, larzalardan tinchlansin olam. Uxlab qoldi odam ham tinchib, qovurg'asin olganday qimchib, cho'chib turib ketgandi birdan, yaralibdi o'ziday chindan. Alloh dedi, ikkingiz endi yashamoqlik davringiz keldi. Qovurg'angdan yaratdim uni, ojizadir bilib qo'y shuni. Ehtiyot qil, yetaklab yurgin, sen hamisha yonida turgin. Xohlagancha jannatimda qol, shayton kelsa deb turgin yo'qol. So'zlariga tutmagin quloq, unda makr ortiqcha biroq. O'zingizni ehtiyot qiling, shaytonimdan uzoqroq yuring. Xo'p deyishdi ikkisi shodon, hech birlari emasdi nodon. Masrur bo'lib 1000 yil yashashdi, 1000 yoshini birga oshashdi. Yeyish ham yo'q, tug'ish ham harom, kiyimlar yo'q, bunda yo'q orom. Ko'zlar to'yib, hirslar qonardi, qayg'ular yo'q, ko'zlar yonardi. Bir kun shayton qayrab tishini, qilmoq bo'ldi asta ishini. Ilon bo'lib kirib jannatga, havoni ham soldi-da gapga. Mevalardan uzib yesangar, Xudodaka bo'lasan magar, qaramaysan, hatto o'lmaysan, yevergin xasta bo'lmaysan. Bunga chindan ishondi havo, boshiga 1000 dard ko'rdi ravo. Yeb ko'rdi-da, mevadan tishlab, odam qoldi boshini mushtlab. Shayton qah-qah otib kulardi, ishonishin ko'proq bilardi. La'nat o'qib shaytonga odam quvib soldi tutgancha motam. Endi nima deymiz egamga, tushib qoldi havo ham g'amga. Qorni og'rib hojat qidirdi, odamga ham buni bildirdi. Zir yugurib so'radi yordam, yordam bera olardi kimam. Bir iloji topildi shukur, anjir bargin berdi xo'p huzur. Baribir ham boxabar Alloh kechirmadi, bermadi panoh, yo'qol dedi, ko'rinma boshqa. Uloqtirdi ikkisin toshga. Biri muzli yerga quladi, biri sahro cho'ldan-da nari, topishguncha 1000 yilcha o'tdi, bir-birlarin sog'inib kutdi. Zamin shunda quchog'in ochib, quyosh tinmay nurlarin sochib, rahm qilib Xudo ham shunda xabar olib turardi kunda. Jannatidan bir parchasini, suv tog'idan xo'p qanchasini, yulduzidan hatto oyidan, sharsharasi yana soyidan, quyoshidan, mevalaridan, kumushidan, to'kin zaridan, urug'laru farishtalarni, shaytonini har xil dardlarni, g'amini yeb jo'natdi egam. So'rab turdi, yana nimang kam? Hayvonlardan, hasharotlardan, ajinayu har xil zotlardan tashkil topdi bu zolim dunyo. Yashash endi boshlandi go'yo. Ana endi g'ala g'ovurlar, urush janjal boshlandi kunlar. Yaxshi yomon ajralib qoldi, nafs berildi, insonga bo'ldi. Yashash uchun kurash boshlandi, yig'lamagan ko'zlar yoshlandi. Essiz deyman, o'shanda agar shayton maraz bo'lgunga qadar yashash buncha qiyin bo'lmasdi. Odam tug'ib hatto o'lmasdi. Ming la'natda shayton iblisga ketaverar umr ham qisqa. Ikki marta kelmayman men ham, o'lib ketsak qilmasmu alam. Assalom.